Yomon botdi og'ir. To'xta. Dadasi. Qayerga ketyapsan? Onamnikiga. Onangnikiga? Ha, onamnikiga. Onangnikiga nimaga kelasan? Bu nima chemadonlar ko'tarib olgan? Ha, narsalarimni yig'ib oldim. Bu uyimga ketamanda shunga. E? Onamnikiga ketyapman. Kimdan so'rab ketyapsan? U bola qani, nima bo'ldi? Bola uyda uxlayapti, ovqatini berdim, hamma narsasi joyida, uxlatib yubordim. Uxlab. Hop, qanaqa? O'zingni bos. Tushuntiribroq gapir. Nimaga ketyapsan? Nima bo'ldi? To'g'ri tushunasiz, a? Nima bo'ldi? Moshina qani? Moshina qani? Moshina morgda. Morgda? Asabiylashmang, hali yo'qotganlaringizni o'rni to'ladi. Qayerga boraman deyatding? Onamni uyiga. Onangni uyiga? Ha, yaxshi. Telefon menda qoladi. Onangni uyiga moshina chaqirdingmi Yandex? Chaqirmading ham? Yandex ham shart emas. Uzoq-ku, Buxorogacha Ha? ketamanmi? Ha, Buxorogacha. Ko'chani yo'lingiz ichi kimdir bo'lsa ham olib ketar. Bo'pti, yaxshi aytib. Bolaga o'zim qarayman. Xavotir olma, hopmi? Sansiz juda qiynalamiz. Mayli, alvido.